assalomu alaykum aziz obunachilar va aziz yurtdoshlar agar kanalimda yangi bo'lsangiz bu videomni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz albatta doktor sabirov kanaliga a'zo bo'lishni esingizdan chiqarmang va albatta qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying bu sizga bizni keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaslikka yordam beradi azizlar bugungi mavzuimiz hozirgi kunda juda ham ko'p ishlatiladigan onalarimizga juda ham katta yordam beradigan pamperslar haqida bo'ladi ya'ni pamperslar o'g'il bolalarga jinsiy a'zolari ya'ni reproduktiv sistemasiga qanday ta'sir qiladi shu haqida bugun gaplashib o'tamiz azizlar kani bo'lmasa ketdik azizlar hozirgi kunda bu pamperslardan to'qson to'qqiz foiz onalar albatta foydalanishadi va foydalanib kelishmoqda shunday hozir bir savol kelib tushgan ya'ni o'g'il bolamda pampers kiygizyapman eshitib qoldimki pampers buni reproduktiv sistemasiga ya'ni jinsiy a'zo organlariga ta'sir qilar ekan deb shu haqida video qiling deb shuning uchun hozir bu videoni sizlarga qilyapman azizlar tasavvur qilib ko'ring bizni organizmimiz temperaturasi o'ttiz olti o'ttiz oltiyu olti normada bizlarni moyaklarimiz shunday berilganki bu moyaklarimiz bizni organizmdan tashqarida joylashgan ya'ni bu nimaga tashqarida joylashgan deyishingiz mumkin sababi organizmdan ya'ni o'ttiz oltiyu oltidan temperaturasi past bo'ladi ya'ni uch to'rt gradus past bu degani shu yerda moyaklarning yaxshi rivojlanishi smirtagezni yaxshi bo'lishi uchun shu o'ttiz ikki o'ttiz uch gradus temperatura optimal hisoblanadi endi siz o'z e, farzandingizga ya'ni o'g'il bolangizga pampers kiygizyapsiz bu pampers o'ylab e, ko'ring mana shu pampers e, bolani o'rab turadi va bu yerda parnиковый effekt hosil bo'lishiga olib keladi bu esa moyaklarda temperaturani oshib ketishiga olib keladi va natijada moyaklarni rivojlanishi ya'ni kattalashishiga ta'sir qiladi va bu keyinchalik bepushtlikka olib kelish ehtimoli juda ham yuqori men olib keladi demayapman olib kelish ehtimoli yuqori sababi hozirgacha tibbiyot tomonlama tasdiqlanmagan что pamperslar bepushtlikka olib keladi deb lekin shu aytganlarimni inobatga olgan holda парниковый effektni kamaytirish uchun pampersni bir kunda yigirma to'rt soat emas albatta bolangizga aylanishga chiqqanda yoki uxlagan payti albatta pampers kiydirsangiz bu zarari kam bo'ladi shuning uchun azizlar xulosa o'zingizdan sizlarga sodda qilib tushuntirib berdim degan umiddaman azizlar agar har qanday savol bo'ladigan bo'lsa albatta komentariyaga yozib qoldiring va mana shu videoga layk like, bosish esingizdan chiqmasin bu layk like bizlarga kerak emas bu layk like, mana shu videolroliklarimizni katta auditoriya ko'rishi uchun juda ham yordam beradi azizlar sizlar bilan doktor sobirov bo'ldi xayr salomat bo'ling